rap san bilan to'lmadi bilvol jon tim deganida men o'zini ko'rvol shariat shohimas senga o'zim yetaman bor incha bala bo'l gapni erkalama ey tvar og'zingga qarab ol dinimi gapirma gapirma bala bo'l uni ko'rsa tanishga soy bo'l bitta man dema men o'nta bala bo'l men gapirsam assalomu alaykum bizni kuzatib turgan barchaga bugun videomizda ismidan bilganlaringdek bugun jon tim va TilloXonni Sinmadim trekiga reaksiya bildiramiz. Qani, ketdik unda. Sal men uchun minus unaqa intro joyini o'tkazib tashlaymiz. Minusga e'tibor bering, minus juda zo'r terilgan. Shu iflos aytganmidi UzRapni nol deb. Eski bu ziddiyat unutilgandi. Demak, eski ziddiyat bilan. Qaysidir kanalda o'zim, imini o'zim ko'rgan narsamni aytaman. Qaysidir kanalda JonTim, TilloXon, yana nechtadir bollar, bular qanaydir jamiyat, xuddi minorti laydrinidagi bulardan jamiyat bor. Bular ham Farg'ona, Qo'qondan ekan. Bular menimcha bir-biri uchun tengma-teng keladigan raqiblar deb hisobladim. Men o'zim shaxsan o'zim fikrim bo'yicha boshqaning fikrini bilmadim. Qarang. Har bitta so'zi minorda hozir keltiriladigan so'z minorga tegishliligi yaqqol bilinib turibdi. Shu iflos aytganmidi UzRapni nol debdi. Minorda aytayapti. Minor qaysi rep evolyutsiya sonida chiqqanida UzRap man uchun nol, UzRap o'lgan degandi. O'z-o'zidan keladiki, bu so'z emini aynan minorga tegishli ekanligi yaqqol bilinib turibdi bu narsa. Xo'p, davomini eshitib ko'ramiz. Vatan gado degan joyiga bitta narsa minorni qaysir trekida bu mani vatanim emas yovvoyi atrof man uchun qanaqadir so'zlari to'g'risi esimda qolmadi eshitib ko'rdim kecha ana shu so'zdan keyin juda ko'p tanqidlar kelgan ekan bu vatanini sotdi vatan xoyini shunaqa degan gaplar chiqqan ekan lekin minor prosta trek bu trekligini ko'p izohlar bilan keltirib o'tgan prosta shunaqa trek bu aynan o'zini shahri emas o'zini davlati emas, aynan boshqa joy. Bu mani vatanimiz yovvoyi atrof, qanaqadir cho'l shunaqa deb, qanaqadir musulmonlarni, mana bu migrantlarni borib kelish yo'llarini nazarda tutganligini izoh berib o'tgan ekan. Xo'p, davomini eshitib ko'ramiz. Yertek qismi yibanroqmisan degan joyi bor ekan. Yertek qismi minorda bitta faraz bo'yicha video olingandi. Minor yertek degan o'zini farazini keltirgandi. Bu ko'pchilikda taqidlariga sabab bo'lgan narsa. Minor yerda tekis degandi. Sukunatingni qara musulmonmisan degan joyiga keladigan bo'lsak, ko'pchilik bu trekni shunchaki trek sifatida eshitgan, lekin buni qayta-qayta naushida eshitib ko'rsangiz, so'zlari ma'nosiga tushunasiz. Minorda ham ko'p treklarni tushunmayman deganlar qayta-qayta eshitib ko'ring navushini shunda ma'nolariga tochni tushunasiz har bir so'zi uda chiqadiganini bilasiz rep nimaligini tushunib borasiz musulmonmisan deganida sukunat videosida masonlar haqida gapirilgan masonlar musulmonlardan ko'ra kuchliroq aqlliroq bo'ladi musulmonlardan ko'ra emas bizdan ko'ra aqlliroq deyilgan uzr adashdim bizdan ko'ra aqlliroq deyilgan joyiga masonlarga sig'inadi degan gaplar chiqib ketgandi davomini eshitamiz. Mana bu gap to'g'ri. Hamma beatmaker, hamma muzikant, hamma rapper deyapti.
Haqiqatan ham hozirgi UzRapda juda ko'p ijodkorlar rep aytadi. Hozir minorda tanqidlari, keyin ko'pchilik tanqidlari plagiat, minus o'g'irlari deb chiqqandan keyin ko'pchilik o'zi yaratishga harakat qilishyapti. O'xshasa o'xshamasa bits bo'lib, shunga qanaqadir so'zlarini tushirib, rep qilib tashlashyapti. Lekin sanoqli repperlar bor. Rep o'lgani yo'q. Mana shu narsaga zo'ringni qo'yishib ol, repda yanchaman degan joylari. Imini JonTimning o'zi bilan gaplashib ko'rdim. Hali bu narsa bu haqida ham video chiqaraman. JonTim bilan gaplashgan haqida video chiqaraman. JonTimning o'zi bilan gaplashdim. UzRapda hech kimdan qo'rqadigan joyim yo'q dedi. Nafaqat minor. Minorga aytilgan u qatorda minor, birinchi o'rinda minor. Badboy. Uzbom. Lil Gangsta. Yana kim? MC Shurik. Bular deyapti hammasi UzRapdagi qariyalar degan. Bulardan qo'rqadigan joyim yo'q. Kerak bo'lsa, kerakli faktlar bilan yedira olaman deb JonTim bizga shunaqa savollarimizga javob bergan. Hali ularni ham video qilib chiqaraman. Davomini eshitamiz. Mana bunisi aytgan joy, TilloXon aytgan. Bularda shunaqa narsa bor ekanki, bir-birini joyini to'ldirib ketadi, bir-birini tempida ketar ekan. Men to'g'risi ajrata olmadim. Keyin naushnikni qayta-qayta eshitgandan keyin ovozda farq borligini bildim. Yana minorga so'zlari bilan VIZIF tashlab ketishyapti. Ma o'rgan. Bu gapni UzRap o'rgan deb minor video chiqargandi, trek chiqargan. Buni eshitamiz. Repgacha bosdi narkomanlar. Hozir narkoman stilida ijod qiladigan kim? DJ Green. Uzbom. Aytish bo'yicha Badboy ham bor. Badboy ham narkomanlar stiliga o'xshab ketadigan yo'nalishda aytadi, qanaqa g'irillab baqirib. Mana shu 3ta repperga vizib tashab o'tilgan. Aytib o'tilgan shu imini shu repperlarga qarshiman deyilmagan, lekin vizib tashab o'tilgan narkomanlar deb. Bitta eshitamiz. Yana minorga tegishtirilyapti. Dinimni gapirma, balabol sataniskga borib soya bo'l deyapti. Minor o'sha masonlarni gapirgani haqida, o'sha sig'inadi degan farazlar. Men o'zim shaxsan minor qanaqa dinga sig'inishini bilmayman, lekin videolarini ko'rdim. Musulmonman degan, alhamdulillah degan. Musulmonlikka ishonaman, lekin masonlar haqida o'rganganman dedi, o'rganganman deb hamma masonlar haqida hamma gapni keltirilgandan keyin ko'pchilik u haqida shubhaga bordi. Shubhaga borishdi. Men o'zim kim qanaqa dinda nima qilishi menga nima farqi yo'q-u, chunki biz O'zbekiston davlatidamiz, din erkinligi. Eshitamiz davomini. Yumbol
Minorda orqasidan chiqqan bola bor, rep o'zingniki emas degan. Paradoks deyapti. Paradoks degan shunaqa rapper bor ekan. Ancha qidirdim bu bolani. Paradoks kim ekan, kim ekan deb. Paradoks Minor Records'da ijod qilib chiqqan yosh ijodkor ekan. Yoshini aynan yoshini necha yoshdaligini bilmayman. Paradoks rep yo'nalishida ijod qilar ekan. Paradoks. U ham Lightdream bo'lib chiqqandi. Hozir boshqa o'y bo'lgan, o'zi qanaqadir jamiyat tuzgan deyishdi, guruh tuzganmi, shunaqa deyishdi. Aniq faktlarga ega emasman. O'sha paradoksga ham tegishtirib o'tilgan. O'sha bu Minor keyin Narkomanlar degan joydagi 2 3 ta rapper, yana bu 4-chi rapperga tegishtirilgan narsa. Davomini eshitamiz. Badboy Badboy Zepto tasi. Haqiqatan ham dis bo'yicha Badboyni umuman menda eshitgan, eshitib qidirib topa olmaganman-da, zinash, topa olma, yo'q narsa bu. Dis bo'yicha udar disti yo'q Badboyni. Dis yo'nalishda unga emas. To'ppa to'g'ri aytgan mana bu. Haqiqatan ham O'zbekiston daji shohruq rep ham Amerika repiga havas qilib repni boshlagan. O'zbekistondagi barcha reperlar o'shani izidan kelyapti desak ham hammasi Amerika repiga fanat. Shohruq repda ham o'zini yagona stili yo'q, hammasi old school, Amerika repi yo'nalishida. Davomini eshitamiz. Maryam onamizni buzilgan deding, musulmonlarni benomlar deding degan joyiga Minordan intervyu olishgandi bir achkilik bola. O'shanda bu mag'ur savollarni bergan. Hozirgi kun bilan o'sha paytdagi kunidagi tafovutni aytib berish haqida savol bergan. Bu savol o'zi bema'ni narsa. Bema'ni. Biz ming uringan taqdirimizda ham payg'ambarlar yashab o'tgan davrga biz qayta olmaymiz. Qayta olmaymiz. U payg'ambarlar bir marta kelishgan, bo'ldi. Bir marta. Unaqa hozir u paytdagi dunyo bilan bu paytdagi dunyoni juda katta farqi bor. Bizda uji haromxo'rliklar ko'payib ketgan. Yurt boshida xalqqa qaramaydiganlar juda ko'p. Masalan, prezidentimiz bitta qonun chiqarsa ham, o'sha qonun chekka joylarga yetib bormaydi. Yetib borgan taqdirda ham uji 6-7 yil, 10 yil, 15 yil o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Shunaqa qonun bor ekan ha, deysizlar. Eshitib. To'g'risida davomini eshitamiz. O'sha videoda hozirgi kun bilan o'sha paytdagi nimani o'rtasidagi narsani keltirib bergan. Hozir masalan qizlar erga tegmasdan tug'sa, buzilgan ekan, kimdir buzgan ekan deb aytgan. Shu gapni aytgan. Bu hozirgi kundagi gapni keltirgan. Bu nima deydi? Genetik tarafdan to'g'ri gapirgan. Hozirgi zamonni to'g'ri gapirgan. Lekin u tarafdagi gapni so'rashganiga, unda bilmadim degan. Xudo tarafdan berilgandir deyishganiga bu kaluch ko'p tanqid gaplar bo'lib ketgan. Kim to'g'ri, kim noto'g'riligini buni bilmayman. Davomini eshitamiz. Qani ketdik. Masonlar haqida ko'p gapirgan Minor Sukunat trekida tilingdan yeding deyapti. Yana VIZIF, bu hammangni deyapti. Butun VES UzRapga BATTIListlar, BATTIL MC'lar, DISSGA'lar, hammalaringni VIZIF, JonTim'dan. Bu bola qo'rqmaydi. Xohlagan tashlagan VIZIF'iga deyapti, birma-bir javob bera olaman deyapti. Qo'rqish yo'q, qaytish yo'q.
Давай, давомини эшитамиз. Даже Eminem'ni qo'yishyapti bu. Значит, UzRapda bu qo'rqadigan rapper yo'q. Hurmat qiladigan rapper bo'lishi mumkin, qo'rqadigan rapper yo'q. Xohlagan rapper bilan Adimmadimmi, Jonlimi, farqi yo'q. Battle qilaveradi bu bola. Treki'da mana shu Eminem mana shu Treki boshqa menda bunaqa diss Treki yo'q, to'g'risi. Degan topsam, video qilib chiqaraman unga ham. Mana bu trekini eshitib, to'g'risiman. Shuna fikrga keldim. UzRapda qo'rqadigan rapper yo'q buni. Xohlagani bilan battle qilaman deyapti. O'rgan deganiga yana aytayapti. O'rganamanmi? Nimani o'rganaman? JonTim gazini bosish kerak. Mana. Vez UzRap. Hammalaringiz VIZIF mana bu. Ko'ramiz. Kim ответ yoza oladi. Bu значит minorga. Значит, minorga, Badboyga, Benazir, Uzbom, MC Shurik, Uzmir, DJ Green qo'shilyapti. Hozir UzRapda ko'zga ko'ringan rapperlarni qo'shdimi? Значит, u qolganlaridan qo'rqmaydi. Hali bu savol javob qilgan videomizdan chiqaraman. JonTim bilan o'zim Instagramda savol javob qilgan videom bor. Uni ham yaqinda chiqaraman. Ko'rasizlar o'zlaring. O'zlaring fikrlaringni bildirasizlar. Bugungi videomiz tugadi. Hammalaringga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Bo'pti, xayr.